Ko'p sarimsoq iste'mol qilish yaxshimi yoki yomonmi? Bir donacha sarimsoq iste'mol qilish tanaga qanday ta'sir o'tkazadi? Boshqalar sarimsoqning noxush hidini sezmasligi uchun nima qilish kerak? Videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, bu savollarga javoblarni bilib olasiz. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Sarimsoq odamlar tomonidan 3000 yildan ko'proq vaqt davomida ishlatiladi. Uning shifobaxsh xususiyatlari qadimgi yunonlar va misrliklar tomonidan ma'lum bo'lgan. O'tkir hidli bu mahsulot Hindiston va Xitoyda kasalliklarni davolashda foydalanishgan. Hozirda ham ushbu davolash usullari mavjud. Yangi zamonaviy dorilar turib ko'p bo'lsa ham, sarimsoqni kuniga qancha iste'mol qilish mumkin? Achchiq va o'tkir ta'mli sarimsoq donachalari iste'moli har doim foydali bo'lishi mumkindek tuyulishi mumkin. Biroq, ko'p miqdorda ushbu sabzavotni iste'mol qilish oldindan aytib bo'lmaydigan yoki aksincha, kutilgan natijalarga olib kelishi mumkin. Axir sarimsoqning asosiy ijobiy xususiyatlari alitsin kabi moddalarning mavjudligi bilan belgilanadi. Alitsin sarimsoq hujayralari tuzilishini buzilishi natijasida hosil bo'ladi. U juda ko'p ijobiy xususiyatlarga ega bo'lgan organik moddadir. Lekin yuqori miqdorda alitsin organizm uchun zahar bo'lib, quyidagi noxush holatlarni keltirib chiqaradi. Qichishish va oshqozon devorlarini jiddiy zararlanishiga sabab bo'ladi. Ichakda katta miqdorda gazlarni hosil qilishga olib keladi. Oshqozonda dam bo'lishi va me'da qaynashi hamda kekirik paydo bo'lishiga olib keladi. Markaziy asab tizimiga yomon ta'sir ko'rsatadi. Parishon xotirlik, bosh og'rig'i va bosh miya tormozlanishiga sabab bo'ladi. Og'iz bo'shlig'i va shilaqovatning kuyishi, stomatit va glossitning rivojlanishiga sabab bo'ladi. Taxikardiya paydo bo'lishiga, qon bosimining o'zgarishiga yordam beradi. Ichki qon ketishiga olib kelishi mumkin. Shunday qilib, sarimsoq foydali hamda zararli, hatto xavfli taraflari mavjud. Shuning uchun JSST tomonidan tavsiya etilgan dozaga rioya qilish kerak. Masalan, kuniga bir dona sarimsoq bo'lakchasi kifoyadir. Bunday miqdorda iste'mol organizmga ajoyib ta'sir ko'rsatadi va organizmga zararli ta'sir ko'rsatmaydi. Lekin albatta sarimsoq bo'lagini katta yoki kichik hajmdagisini iste'mol qilishda har bir insonni organizmiga bog'liq. Qizig'i shundaki, sarimsoqning, masalan, rokambol navli sarimsoqning bir bo'lagi og'irligi 70-80 grammgacha tortishi mumkin. O'rtacha butun sarimsoqning og'irligi taxminan shu og'irlikda bo'lishi mumkin. Shuning uchun sarimsoq bo'lakchalari haqida gapirganimizda biz oddiy o'rta og'irlikdagi sabzavotlarni nazarda tutamiz. Sarimsoqni qanday iste'mol qilish tavsiya etiladi? O'tkir ta'mli va tirnash xususiyatiga ega sarimsoq qizil o'ngach va oshqozon shilaqovatiga salbiy ta'sir ko'rsatmasligi uchun sarimsoqni ovqat paytida iste'mol qilish kerak. Och qoringa sarimsoq iste'mol qilish mumkin emas. Aks holda oshqozonda og'riq bo'lishi, me'da, ya'ni jig'ildon qaynashi va meteorizm kabi salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Kechasi ham iste'mol qilish tavsiya etilmaydi. Chunki asab tizimiga ta'sir etuvchi xususiyati tufayli tinch uyqu bo'lmaydi. Sarimsoqni xom holida iste'mol qilganida organizm uchun foydasi ko'proqdir. Yana bir maslahat. Suv ichish kerak emas, chunki undagi vitaminlar va minerallarning tanaga sezilarli darajada sekinlashishi kuzatiladi. Agar sarimsoqni iste'mol qilish muddati haqida gapiradigan bo'lsak, uni har doim, ya'ni har kuni yil davomida iste'mol qilish mumkin. Organizmda qanday o'zgarishlar sodir bo'ladi? Sarimsoqning foydali xususiyatlari dunyoning ko'plab mamlakatlaridan olimlar tomonidan ilmiy tadqiqotlar bilan tasdiqlangan. Sarimsoq ta'sirini Amerika va Xitoy, Germaniya va Buyuk Britaniya, Hindiston va Avstraliyada, shuningdek, boshqa davlatlarning laboratoriyalarida o'rganilgan. Barcha tadqiqotchilarning fikri bir xil bo'ldi. Agar muntazam ravishda sarimsoqning bitta bo'lakchasi iste'mol qilinsa, unda uning tanaga ta'siri quyidagicha bo'ladi. Birinchi, organizmda foydali vitaminlar va minerallar hamda biologik faol moddalar, shuningdek, oltin gugurt birikmalari bilan boyiydi. Sarimsoq oshqozonda parchalanganda, alitsin tanaga keng ta'sir ko'rsatadi. Modda almashinuvini tezlashtiradi.
qon oqimini mo'tadillashtiradi. Sarimsoq organizmni vitaminlar bilan ta'minlaydi va faollashtiradi. Shuning uchun kayfiyat yaxshilanadi, ishchilik faoliyati oshadi. 2. Immunitet tizimini sezilarli darajada mustahkamlaydi. Bu esa har xil infeksion kasalliklar bilan kasallanish xavfini 60%ga kamaytiradi. Nafas yo'llari kasalligida sarimsoq iste'moli foydali bo'lib, kasallikni tez tuzalishiga va qayta kasallanishdan himoya qiladi. 3. Agar kishi gipertoniya, ya'ni yuqori qon bosimi bilan og'rigan bo'lsa, sarimsoqning tarkibidagi qon tomirini kengaytiruvchi xususiyati tufayli qon bosimi barqarorlashadi. Bu esa qon bosimining normal ko'rsatkichida ushlab turish uchun davolovchi va profilaktik vositadir. 4. Qonda xolesterin miqdorini sezilarli darajada kamaytiradi. Bu ham umumiy ko'rsatkichga, ham qon tomir devorlarida ateroskleroz toshmalar toshishiga sabab bo'luvchi fraktsiyaga ham taalluqlidir. Shunday qilib, ateroskleroz kasallikka chalinish hamda infarkt va insultga uchrash xavfini kamaytiradi. Miya hujayralarini degenerativ o'zgarishlarga, ya'ni qarishga, psixikada o'zgarishlarga olib keladigan oksidlovchi ta'sir ko'rsatadigan toksik omillar ta'siridan himoya qiladi. Sarimsoqda har xil zararli moddalardan himoyalovchi antioksidant mavjud. 6. Charchoq va beholikni kamaytirib, ishchilik darajasini oshiradi. Bu aqliy va jismoniy faoliyat uchun taalluqlidir. Butun organizmning kuch-quvvati oshadi. Yurak mushagini ortiqcha zo'riqishdan himoya qiladi. 7. Organizmda turli zararli va zaharli moddalar paydo bo'lganda, ularning qisman deaktivatsiyasi sodir bo'ladi. Chunki oltin gugurt birikmalari ularning ko'pchiligini, xususan og'ir metallarni zararsizlantiradi. Shuningdek, to'qimalarni toksik zaharlanishdan himoya qiladi. 8. Osteoporoz va artroz kasalligi paydo bo'lishini oldini oladi. Faol hayot tarziga olib keladigan suyak va to'g'ay holatini yaxshilaydi. Regenerativ jarayonlarning samaradorligi oshadi. Ko'karishlar tezroq ketishiga yordam beradi va jarohatlarni tez bitishini ta'minlaydi. 9. Sarimsoq aralashmalari erkin radikallar va hujayra mutatsiyasiga olib keladigan boshqa kanserogenlarning faoliyatini bartaraf etganligi sababli o'smalar hosil bo'lish xavfi kamayadi. 10. Jigarni yaxshi ishlashiga samarali foyda ko'rsatadi. Spirtli ichimliklar va ba'zi dorilar ta'siridan keyin tezroq tiklanishi mumkin. Xulosa qilib, qisqacha aytilsa, sarimsoq donachalari muntazam iste'molida ta'sir quyidagicha bo'lishi mumkin. Infeksiyalardan va onkologiyadan himoya qilish, ateroskleroz va aqliy zaiflikning oldini olish, jigar va qon tomirlarini tozalash, samaradorlikni oshirish, regeneratsiyani yaxshilash. Albatta, bularning barchasi yaxshi, lekin ko'pchilik sarimsoqni iste'mol qilgandan keyingi allitsin moddasi sabab paydo bo'lgan noxush hid tufayli iste'mol qilishga qo'rqishadi. Qanday qilib noxush hiddan qutulish mumkin? Noxush hiddan qutulishga ba'zi bir sabzavotlar yordamga keladi. Sut mahsulotlari va sitrus mevalarini sarimsoq iste'molidan keyin qo'llash yordamida noxush hiddan qutulish mumkin. Quyidagi mahsulotlar noxush hidni bartaraf qiladi. Anis yoki melissa qo'shilgan ko'k choy, 1 chimdim doljin qo'shilgan sut, sedra bilan birga biroz limon, 1 bog' petrushka, 1 chashka qora qahva. Ushbu mahsulotlar yordamida siz noxush hid tufayli sarimsoq iste'mol qilishdan qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Hamda bemalol hamkasblar oldida ular bilan muloqot qilishingiz mumkin. Eng muhimi, siz sarimsoqning tanaga foydali xususiyatlari tufayli tanangizga yordam berasiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalarga rioya qiling va har kuni sarimsoqning bir bo'lakchasini iste'mol qiling. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va boshqa bir ma'lumotlarga ega bo'lishni istasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va albatta qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Doktor o'z kanalida. Ko'rishguncha.